Xo'p, hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz, yakshanba kunidagi bozor. Xo'p, labolar qatoridamiz, xudo xolasa qo'ldan kelgancha bu qismga labolardan video qilib tayyorlashga harakat qilamiz akalar. 99-yilda ishlab chiqarilgan, 2023 kuzi bosilibdi. Balonlarimiz holati mana ko'rishinglar mumkin. Yangi holatda. Xo'p, akkumulyator yangi qop bo'lgan, poli chuxurlari qilingan. Patologlarimiz ko'rishinglar mumkin, rul holatimiz. Xo'p. Balonlar yangi. Aka, necha pul narxi buni? 7300 narxi deyapti. 7300 dollar kami bor. Variant bank barterchi. Bank qilarlar, barterga 263 mashinasiga qarab. Mashinasiga qarab barter qilamiz, bank orqali kelishamiz. Damazlarga barter bor ekan. Mustang o'zam, aka YouTube'da. Motorlar yangilay bo'l. Katta yangilay bo'l. Musti, yaxshi. Jinda bo'l. O'zi bo'l. Xo'p. Bugun qanchaga bermayapsiz sir bo'lmasa? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Nomeringiz? 94-lik 001 0781 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringizni bersin aka. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa-singil birodarlarimizga Valshevni Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Cholni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva, Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyani boshqa shaharlarga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. Akalar, 2004-yil ishlab chiqarilgan Damazda labo qilinganidan minaman degan obunachilarimizga mana tayyor holatdagi laboyimiz ko'rishingiz mumkin. Unnicha diska balonlar qo'yib qo'yildi. Yangi 0 opka diska balonlar qo'yildi. 0 opka, 13 qalpoqlari bilan. Bo'laveradi. Muz, xadavoy karobkalari. Muz, xadavoy karobka, hamma mo'shni. Aha. Tayyor qilib qo'yilgan benzin, propan, metan hammasiga yuradi. Hammasiga yuradi-a? Kabinkalar shuni zalasa bo'lgan polni. Shuncha qilingan polni. Xo'p, poli chexollari, barlarigacha qo'yib qo'yilgan, patolog stokalari. Xo'p, 300 ming tablo ko'rsatyapti. Magnitofonlarigacha yangi. Xo'p, kolonkalari Pioneer. Balonlarimiz yangi, diska balon qalpoqlarigacha. Bu tunuka, bu zashni qilib qo'yilibdi. Tunukalar qo'plangan, qayerda bu? Gap yo'q, lekinchi. Bichirib qilib qo'yibsiz-da bunichi. 13 balon ham ochar ekan-a. A propanga ham yuradi, benzinga yuradi, gazga yuradi. Propan yangi 0 opka propan. O'rnatib ham beramiz. Ha. Munami? Ha, propan. Uni orqasiga o'rnatib beriladi, hali qo'yilmadi. Orqaga? Qancha narxi buni aka? 7200 deyapsiz ham. 7200 dollar kamini qilib beramiz. A variant bank barter yo'llarichi. Faqat naqdga. Xo'p, qanchaga bermadim dedingiz? Birinchi bozor, ha? Nomeringiz? 97-lik. 473 6661 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Xitoy Damazda labo qilinganidan 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin. Motor karobkalari qilingan. Motor karobkalari qilib qo'yilgan. Muslari qanaqa, yaxshimi? Qanaqa? Balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Damazda labo qilinganidan minaman deganlarga. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Chexol polilari qilib qo'yilgan. Xo'p, tablo qismlari, rul holatimiz, magnitofon. Ko'rishingiz mumkin patolog qismlari. Orqa holatlarimiz mana akalar. Qiziqarli, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Oshtog'a narxi necha pul? 5000 jinda kami bor. 5000 kami bor. Variantchi bank. Yo'q, bank to'lovlaradi. Bank orqali kelishamiz. Bugun qanchaga bermadingiz qo'shilsa aloqaga chiqsin? 4200 ga bermayapsiz. Nomeringizni ayting. 99-lik 227 1338. Ha, 4338 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damazda labo qilingani. Moslari, motorlari hamma yo'q joyda. Gazi bor.
bazı var, 63 tane. Ne kadar versek? Oldu, hoş tokan. Kayırdı sizi. Dikobalar diyordum, bilas. Bana bana kök. Boldu, boldu, boldu. Kendim. Tamam. Hop, hop. Hop, bana oldular. Görüşülen bütün salonlarımda kotar. Oldan ki gençe. Ben salonunu görsatıp be. Ama ki. Hop, çikol poliyle kılınken. Görüşülen mümkün. Hop. Oldular. 988 bin tablo. Patolog. Halatları bana. Balonlarımız hava tutuyor. Diske balon. 2 bin tablo halatımız. Narxi nech pul buni? Oshtoqa. 6000 deyapti. 6000 kami bor. Kamchiligi yo'q ham mashinani. Xo'p. Qanchaga bermayapsiz bunisini? Ondan sonra emas, savdo qildi. 5 pul bo'layapti. 5ga bermayapti. 5ga berilmayapti. Faqat naqdga ketadimi? Hop hop, nomeriz. Bo'lmadi aka. Hop. Nomeriz aytaman o'shtaqa. 99. 327. 327. 4338. 4338 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. 2007-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Hop, bu zavodskomi yo qilingan? Qilingani? Hop. Qilingan. Gazlari bor, ha? Gazlari bor. Motor qilingan, muslari qanaqa? Jich ovozi bor. Mustozmoz bor. Korobka motorlari zo'r. Korobka motorlari zo'r. Buni nomi nima edi? Hayfi. Hayfi ya. Qancha oladi endi yukni bu? Kelaman ha. Qayerdan aka? Andijon shahardan. Andijon shahardan. Xo'p, necha pul deyapsiz narxini? 5200 deyapti. 5200 dollar kami bor. Kami bor. Variant bank barter. Variantga o'ynaveramiz. Variantga o'ynaveramiz aka. Xo'p, telefon nomeringiz 93lik 376 807 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Variantga misol necha pul puli borga qancha muddatga? 2000 ga chiqib oladi. 2000 puli borga shu vodiyga. Vodiyga. Xo'p, qancha muddat? 5-6 oy. 5-6 oyga. Bo'laradi aloqaga chiqib olasizlar. Butun mashina. Koreyskiy. 95-yil. 95-yil koreyskiy. Butun mashina. Butun. Moslari, motorlari, hadavoylari. Joyda, xudo xolasa. Ko'ring, salon ham. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Tentlari ham bor. Ha, xudo xolasa. Mana bu yog'ingarchilik bo'lyapti mana. Ha. Butkami tent. Poli chexollari qilingan. Koreyskiy variant. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin. Yurgani qancha buni? Ko'ring, shu bilan. Mana shu bozorga ham olib kelishdi. Bozorning tashqarisida qator o'rinda, orqa tomonda turib, qo'llar qilib qo'ygan. Bemalol prostoy, prostoy tablo. Xo'p, chaklari. Bir qator kraski sachilgan ekan-a? Bir qator o'zim uka. Chiroyli qilib. Xo'p, tuynkalarga ham qo'dirib qo'yamiz. Tuynkalarga chiqib qo'yilgan. Ha, dehqon bo'q qo'ydim. Bu zavodskiy labu, 94-yil koreyskiymi? Yo, 95 koreyskiy. 95. Bo'ldi. Xo'p, kaltagi yo'q butun, ha? Butun uka. Kaltagi yo'q butun. Narxi nech pul? Uka, xudo xolasa 6.5 bo'ha aytyapman. Bugun bolaga birinchi chiqishi uka. Birinchi bo'ldi. O'zimi nomimda. Qanchaga bermayapsiz? Kelishtirib kelishtir beraman. Beriladi, ha. Ha, telefon nomeringiz? Bor, 91lik. 91lik. 616. 616. 36. 36. 83. 83 raqamlariga aloqa qilish kerak. Yo'q, O'zbekiston ko'cha. Bo'ldi, manzil, ha? Ha. Aloqaga chiqa olasizlar. O'zingiz nomingizda. Kelishtirib, xohlasa yo'lda qilib beriladi, aloqaga chiqa olasizlar. 21-yil kuzov bosilgan, polni shunga qilingan. 2004-yil 21 kuzov bosilgan. Zavodskoy diska balon, gazlari bor. Ha, mos korobka zo'r. Mos korobkalari zo'r. Qancha rasot qiladi xolos? Abduldan Abdulga qancha? Misol, 1 litr. Ha, bir haftada 1 litr. Nomer oldi. Bo'ldi. Shu aybi qilish kerak motor. Motor qilish kerak ekan. 500 yurgan. 500 qancha ham yurgan, chexol polilari qilingan. Kraskasi toza. Kraska toza. Shunga qilingan. Xo'p. 21 kuzov bosilgan dedingiz-a? Kuzov bosilgan. Gazlari bor.
2004-yil 21 ko'zi bosilgan. A narx qancha? 6.5 kami bor. 6.5 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Variant bank barter. Kelishaveramiz. Kelishamiz. Bank yo'q. A variantga misol qancha puli borga, qancha muddatga qayerlarga? Bir oyga. Bo'la oladi. Aloqaga chiqa olasizlar. Nomer bunga 94lik 767 0973 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Hurmatli obunachilar, xo'p, navbatdagi laboyimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan, ha? Shu labo qilinganmi bu yo? Damas labo. Damas labo qilingan, ha? Xo'p, balonlarimiz yangi ekan. Korobka, moslari, motori zo'r. Zo'r, ha? Mosda umuman ovozi yo'q. Mosda ham doshi yo'q ekan. Motorda rasvati yo'q. Motorda rasvati yo'q ekan, patalo. Dizalari butun. Xo'p, ichki salonlarimiz, magnitofonlari gap yo'q lekin. Chaklari ham joyida yo'q. Eng yaxshisi u zashnini ham boqlabdi lekinchi. 19.3 metrga. Balonlari ham yangi ekan. 2019 orqa holatlarimiz ham. Zo'r tayyorlashib qo'yibdi. Buni narxi qancha? 6300. $6,300 kami bor. Variant qilib beramizmi? Qancha muddatga? 6 oy 1 yilga kelishamiz. 6 oy 1 yilgacha 3000 puli borki kelishamiz ekan. Aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p. Naq puliga kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Nomeringiz? 97lik. 994. 0099 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Yana bittasi 90lik. 173. 11. 99. 99 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Nariga nima? Oqi ham bor-a? Oqimiz 2004. 2004-yil. Bu ham mana shu Damazda labo qilingani. Gazlari bor, polichi xullari qilingan. Mos korobka motori zo'r, mos korobkalar zo'r. Zo'r. Ovoz yo'q umuman. Mosda davosi yo'q. Korobka zo'r deyshapti. Zigzaglari butun mashinada. Zigzaglari butun. Polichi xullari qilib qo'yilgan. Bar qo'yilgan, magnitofon. 569 000 tablo ekan. Xo'p, patologlari mana ichki holatlarimiz. Bulishini qarang, buni chiqib ketib yopib qo'yilgan. Xo'p, orqa holatlarimiz ko'rishingiz mumkin, gazlari bor, zavodskoy diska balonlari. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana yerda ikkita bor ekan mana. Buni narxi qancha? 6000. 6000 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi buni naqdga? Yo'q, hali savdo bo'lgan yo'q, bugunchi. Birinchi bozor, ikkalasi ham, ha? Ha, bunisi variantgachi. Variantga bo'lgan mana shu 3000 puli. 3000 puli borga 6 oy 1 yilga kelishamiz. 6 oy 1 yilga kelishilgan holatda qilib beriladi. Devo mashinalar. Devo mashinalarga barter bor, qo'yiq suyuq kelishiladi. Bunisiga nomeringiz? 97 lik. 994. 00. 99 raqamiga. Ta 90 ligi ham bor. 173. 1199. 1199 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin, aloqaga chiqishadi.